Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan doimgidek Joni Us kanali va mendan yangi video. Bugungi videomizda yangi chiqadigan skillar haqida gaplashib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin kanalimga obuna bo'lishni va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Biz esa boshladik. Birinchi o'rinda ko'rib o'tadiganimiz ushbu skin 30-may kuni bizda PUBG Mobile'ga taqdim etilar ekan. Bu qanaqa sabitya bilan chiqadi anig'ini bilmayman, lekin konkretni bitta skinni taqdim etishgan. Bizda demak keyingi skinimiz Mifichski AKM uchun super skinlardan bittasi. To'g'risi вообще yo'rvorishin qilib yuborishdi. To'g'risi menga juda ham yoqdi. 3-iyun kuni bizga taqdim etiladigan ushbu ko'tariladigan AKM manimcha ruletkada bo'ladi. Ruletkada bo'lish imkoniyati juda ham baland, chunki skinnim вообще skin qorishdi dedi-ku, yorvorishin qorishdi. Gap bo'lishi mumkin, super AKM bizga taqdim etilgan. U 1-levelni o'zi shunday qo'ygan. Maksimal leveliga qaranglar, yonib turadigan bu вообще разработчиклар nima qilib yuboryapti? To'g'risi aqlim yetmayapti-da bunga. Buni qaranglar. Вообще Tikva bilan buni do'stimiz, hamkasbimiz, ustozimiz Dream PUBG to'g'risi full qilmasa uxlolmasligi aniq. Albatta menga juda ham ko'p videolarni olishda yordam bergan insonlardan bittasi hisoblanadi. Xo'sh, keyingi nimalarni ko'rib o'tamiz. Bu yerda loot crate вообще dahshat chiqqan ekan, lekin Dream это для тебя. Вообще yorvorishin qiladigan, lekin skinni taqdim etishdi. Zo'r gap bo'lishi mumkin emas, lekin animatsiyalar bilan birgalikda loot boxini taqdim etishgan ekan. Zo'r juda ham menga yoqdi. Sizga ham yoqqan bo'lsa albatta kommentda yozib qoldirishni unutmanglar. Kilchatini ham ko'rib o'tdik. Kilchati ham o'ziga yarasha albatta super tarzda tayyorlab chiqilgan ekan. Kilchachasi endi o'zidek super emas, lekin bu qo'lingizda yuradigan bo'lsa aniq erangilda tolka AKM'da o'ynashingizga to'g'ri keladi. Men shunday deb o'ylayman. Menda bunaqangi skin bo'ladigan bo'lsa, tezroq ko'tarishga albatta harakat qilaman. Keyingi premium keysimiz bizga demak 26-may kuni qo'shiladi o'zimizda PUBG Mobile'imizga. Demak, qaysi skinlar qo'shilishini ko'rib o'tamiz. Bunaqangi ajoyib skinni ko'rishimiz mumkin. Buni tushish protsenti juda ham oz bo'ladi, lekin albatta tushirishga harakat qilamiz. Kimda agar yig'ilib qolgan keyslar bo'ladigan bo'lsa, albatta menga Telegram'dan aloqaga chiqishinglar mumkin. Birgalikda video qilishga albatta harakat qilib ko'ramiz. Oldindan hammaga rahmat aytib qolaman. Bundan tashqari bunaqangi demak nima desa bo'ladi, mumiyani achkilik versiyasini. Ajoyib skincha bunaqangi mifikni ko'rishimiz mumkin. Demak ikkita mifik kostyum bu yerda bizga taqdim etilar ekan. Uzr hozir ishga chaqirib qolish, shunga hansirab yana davomini yozyapman. Shuning uchun xafa bo'lmaysizlar. Demak, legendarni bunaqangi nimani ko'rishimiz mumkin. Kostyumchasi. Kostyumchada sizdan ko'ra bosh kiyimi o'zidan ko'ra yaxshiroq ekan, to'g'risi. Kostyum prostoyroq chiqqan, ozroq bogatiroq qilib, kattaroq qilib ishlaganda, lekin bosh kiyimga mos bo'lar edi. Ritsar kostyumi desek adashmagan bo'lamiz. Bundan tashqari yana qaysi skillar bu? Eski skillardan qaytarishadi. Albatta eski skillar bo'lgani. Bu albatta yaxshi. Razrabochiklar eski skillar bilan oddiy skillar bilan bizga bizni baxtli qilishdan charchashmaydi. Razrabochiklarga kattakon rahmat aytib qolamiz albatta. Bilasizlar, ayrim regionlarda ikkitadan premium keys bo'ladi. Bizga qo'shiladimi Rossiyskiy regionga yoki bilmayman, bu ikkinchi premium keys. Bizga 21-iyun kuni qo'shilar ekan. Ko'rib o'tamiz albatta bu ajoyib kostyumlarni qo'shishar ekan. Zo'r bo'limenda.
bunaqangi krasniy yumpini ham yumpishkani ham ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan, albatta ajoyib gap bo'lishi mumkin emas. Bundan tashqari uni shlemini ham ko'rishimiz mumkin, vertolyotcha shaklida bu yerda shlem taqdim etilgan. Parashyuti bu nimada NLO'ma da normal UFO deb yozib qo'yibdi-ku, noma'lum uchar jism. Men bu kostyum oldin chiqqan kostyum, to'g'risi bu kostyumni nima uchun bu yerga qo'yishganini to'g'risi apredelisa qilolmayman. Chunki bu kostyumni bu yerga chiqarishlari kerak emas edi. Eski skillar qolganlari men bu skin menimcha adashmasam chiqqandi, o'sha 4 vsadnika 4 talik ruletkamiz bo'lgan edi. O'shani kostyumlarini bu yerga taqdim etishganini ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan. Yaxshi, bilmadim endi bu premium case-ga qo'shladim yoki yo'qmi, unisini 100% bilmayman, lekin bizga premium case o'sha boshlagilar aniq premium case-ga qo'shilar, ikkinchi premium case-ga. Ikkinchisi bu global versiyaga qo'shilami yo'qmi, anig'ini bilmayman. 29 iyun kuni bizda klassikada o'zgarish bo'ladi. Bunaqangi kostyum kirib kelar ekan, yana qo'shimcha yangiliklar bo'ladigan bo'lsa, albatta u haqida video qilib o'tishga harakat qilaman. 4 iyulda, demak bunaqangi nima ruletka chiqarilar ekan, u bo'yicha hozircha faqatgina shu rasmdan boshqa ma'lumot mavjud emas. Demak, Hindiston PUBG'siga ham klassik case'da o'zgarishlar bo'ladi, bunaqangi skilllarni taqdim etishadi. Bu o'yinni, ya'ni Hindiston versiyasini hech kim o'ynamaydi. Baribir ma'lumot o'rnida sizlar uchun bu videoda aytib o'tmoqchiman. Bu kostyumlar, eski kostyumlarni ko'plarini demak bu yerga taqdim etish. Yonim juda ham shovqin, shuning uchun uzilib pauza qilib albatta yozishga harakat qilaman. Meni to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Demak, bunaqangi kostyumlar ham bu yerga qo'shilar ekan, bu PUBG Mobile'ning Hindiston versiyasiga demak taqdim etilar ekan. Eski skillar juda ham ko'p. Eski skillar albatta o'sha klassik case'ga qo'shilishi aniq. Albatta o'zimiz sevgan arushalar ham bu yerdan joy olgan, boshqa skillar ham bor, yoqadigan, yoqmaydigan skillar ham bor. Albatta soldat keyslarini ham ko'rishimiz mumkin. Klassik keyske mana bu eski chiqqan. Adashmasam bu ruletkada chiqqandi, adashmasam. O'shani bu yerga yana qaytarishyapti klassik keys sifatida. Nima uchun razrabochiklar bunaqa fikrga kelganini anig'ini bilmayman. Albatta razrabochiklarga gap bo'lishi mumkin emas. Kelajakda demak yangi bo'ladigan videolar albatta bizning kanalga muntazam berib boriladi. Kanalga obuna bo'lishni va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Demak, bugunga sizlar uchun tayyorlagan video uchun shundan iborat edi. Hozircha xayr, salomat bo'linglar.